Mahalla qayerda sizlarniki? Mirzacho'l, Gagarin. Mirzacho'l Gagaringa shifer, strapel, reyka bolorlarini qilib berdi. Instagramdan ko'rib kelganlar akalar. Ha, ismingiz nima edi aka sizni? Kim? Haydar aka. Haydar, Haydar. Haydaril aka. Bir minutga shunday Instagramga anaqa qilib tavsiya berasizmi akalarga, Instagramdan ko'rib keladigan akalarga? Rost ekanmi, yolg'on emas ekanmi? Bir oz gapingiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Tavsiya qilaman. Qachon ko'rdingiz Instagramdan aka? 2 kun bo'ldi ko'rganimga. Telefonlashib kelyapsiz. Shunday. O'zingizdan, mahallangizdan, o'sha atrofdan, bozordan arzon bo'ldimi? Rost ekanmi? Rost, rost. Yolg'on Arzon, emasmi? arzon, Hammasini sifatli, arzon. Arzon. Zo'r. Tavsiya Ma'qul qilaman. bo'ldimi aka sizga? Ma'qul. Joning sog' bo'lsin aka, bemalol tanlab olishyapti. Mana ortilayotgan tovarlarni ham ko'rsa, 200 ta shifer ortilyapti Megastroydan. 50 mingdan berildi. Reykalari 5,5 3,5 ming bahotlari. Mana bu yerda straplar ortilyapti. Kimga shunaqa shifer, strapl, qurilish materiallari kerak bo'lsa, telefon uchun telefon raqam qoldiramiz tagiga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Charchamanglar. Gaz.